Man Amerikadagi NASA tashkiloti borku, shuni a'zosiman. Bu opang. Oydan olib keldim. Oylik. Mana qarang, nima oldingiz, dada? A, nima oldingmi? Ebe. Bugun Apollon 69 kemasida Oyga bordik-da, mana shu qizimni olib keldim. Asrab oldim. Nima kulasan? Qachon chiqdingiz oyasiz? Tavba qildim. A, u kun baliqqa chiqdim deb ketdim-ku. Shunda bachalar bilan Oyga uchdik-da, seni aldadim. Shunda opang olib keldim. Hech kimni bilmas. Bibi, hamsiya, bu qiz kim? Yaxshimisiz, tinchmisiz? Yaxshi. Oydan olib keldim, Oydan. Qachon olib keldingiz? U kun chorlar bilan baliqqa bordik-ku. Shunda Apollon 69 da borib, Oydan boqib olib keldimda shu qizingni. Oyliklar ham bizlar o'xshagan, a? Yo'q, bizlar o'xshamaydik. Qarang, bizlar o'xshamaydi. Qanday o'xshamaydi? Ikkita qulog'i, ikkita ko'zi abdan bir xil-ku. A, bizlar o'xshaydi-ku. Bibi. Man aldamoqchi bo'lasan, Ismat. A, man buni onasini taniyman-ku. Paxta sotasi, michka sota. Ha, Oydan ekan, ishondim. Isbotlangan. Ha, gaplashib ko'ring o'zingiz. Gap. Ha? Yaxshimisiz, qizim? O'zbekchani bilmaydi hamsiya bu. Mahir aka, Antaliyaga sayohat, man to'ydan keyin ishlamayman. 120 ta kuchuk bilan 2000 ta qo'y. Ana. Hamsiya buni faqat abdi bizlar o'xshaykan ekan. Kalla oyki ekanda. Ha, aytdimku man sizga bizlar o'xshamaydi deb. A, qo'y tushundim. A, kuchugi nima qiladi bu?